Hammaga salom, sizlar bilan biz bugun Fireball rejimida o'ynaymiz. Sizlar bilan mana shu Amirchik. Hop, ketdik, Fireball otamiz. Yana bir bor. Baq otamiz. Endi shu yerda yotsak bo'ldi. Otmay qo'yaveramiz. Ha, endi otamiz, otamiz, yaxshi, yaxshi. Hozircha biz sezgani yo'q. Mana sen, mana sen. Yommayi sindirib yubordi. Qoch. Hop, yaxshi qochib bo'ldik. Yaxshi. Kutamiz, qani kelyaptimi? Yo'q, kelmayapti. Yaxshi, yaxshi, kelmayapti, kelmayapti. Hop, blok qo'yaylik. Blok qo'yamiz. Hop, mana fireballlar tugagan. O'yinchoq qandaydir qilib hozir sizlarga o'rgataman. Mana shu uchta bomba, mana shu bitta bomba qo'yib turib, bitta sakrasanglar bo'ldi, sizlar narigi tomonda bo'lasizlar. Jim bo'ladi. Yo'q, давай sindirish kerak, sindirish kerak, biz va afsuski biz deyapsiz, biz sindirdik. Hop, endi ketdik, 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 давай. U брат kelyapti уже biz tomonga, biz tomonga kelyapti. Брат, bakeling. Bakeling, yo'yaman. Yo, fireballlar bor ekan, va yo'q. Master serverga kirishni kiringlar, birga.